Assalomu alaykum barchaga. Bugun gavjum lokatsiyalardan biri Mirabad Avenuega keldik обзор ga va bugungi обзор imizda noturar ikki qavatli binomiz sotilmoqda va uni ko'rigini siz bilan birgalikda hozir ko'rib chiqamiz. Shaharning eng nufuzli va talab yuqori bo'lgan hududda joylashgan uchta eksklyuziv tijorat maydoni sotuvga qo'yilgan. Birinchi maydonimiz 242 kvadrat metr, ikki qavatli keng joylashuv. Shunday kenglikda podvali ham bor. Restoran, qahvaxona, ofis yoki keng formatdagi har qanday biznes uchun juda mos. Ikkinchi maydon 154 kvadrat metr. Bu binomiz ham ikki qavatli bo'lib, цоколь qavati ham mavjud. Bu binomiz zumradi uning ikkinchi qavatdagi terrasasi. Kafe, showroom, kichik restoran yoki mijozlar bilan vizual aloqa muhim bo'lgan biznes uchun ideal taklif. Eng keng uchinchi maydon 340 kvadrat metrga ega. Ikki qavatli, keng, qulay rejalashtirilgan tuzilishga ega. Restoran, klub, yirik ofis markazi yoki premium tijorat joyi uchun eng yaxshi tanlov.